Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida onlayn repetitor ko'rsatuvi. Bugungi fanimiz esa fizika. Amaliy mashg'ulotlar, aniqrog'i test savollarini tahlil qilish bilan bir qatorda fizikadan olgan bilimlarimizni mustahkamlab boramiz. Bugungi mavzuyimiz jismning og'irlik kuchi ta'siridagi harakati doirasida bo'ladi. Ya'ni bu mavzu doirasida test savollarini birgalikda tahlil qilamiz. Test savollarini tahlil qilishdan oldin keling, o'tgan sondagi uyga vazifa rukunida berilgan test savollarining javoblari bilan tanishib chiqsak. Siz ham albatta o'z javoblaringizni bizning javoblarimiz bilan solishtirib, taqqoslab ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Massasi 60 kg bo'lgan jism tik yuqoriga bir tezlanish bilan ko'tarilayotgan bo'lsa, uning vazni qanday bo'ladi? 660 Newton 540 newton, 600 newton, 720 newton. To'g'ri javob A. 660 newton. Massasi 10 tonna bo'lgan raketa dvigatelining tortishish kuchi qanday bo'lganida kosmonavtning vazni yerdagidek bo'ladi. 9.8 kN, 98 kN, 980 kN, 9800 kN. To'g'ri javob D. 980 newton. Sfera ichida vertikal tekislikda aylanayotgan mototsiklchining sfera devoriga bosimi qaysi nuqtada eng katta bo'ladi? 1 2 3 4 To'g'ri javob E. 4. E'tibor bering, bugungi mavzuyimiz jismning og'irlik kuchi ta'siridagi harakatiga doir bo'ladi. Test savollarini tahlil qilishdan oldin, keling ushbu mavzuga doir asosiy qoida, formula hamda tushunchalarni bir eslab olsak. Bu mavzuni bilish uchun biz butun olam tortishish qonunini, ya'ni eslab olishimiz lozim. Butun olam tortishish qonuni formulasiga ko'ra F teng bo'ladi J ko'paytirilgan M1 ko'paytirilgan M2 bo'luv R kvadrat. Ya'ni biz bilamizki, butun olam tortishish qonuni bu jismlar, ya'ni sayyoralar yoki yer, oy, quyosh orasidagi o'zaro ta'sir kuchi. Va buni biz formulasini quyidagicha belgilab olamiz. J ko'paytirilgan M1 ko'paytirilgan M2 bo'luv R kvadrat. Ya'ni bu yerda M1, M2 jismlarining massasi, R esa ular orasidagi masofa. Ya'ni butun olam tortishish kuchi ikkita jism orasidagi masofaning kvadratiga teskari proporsional bo'lib, ularning massalari ko'paytmasiga to'g'ri proporsional. Ya'ni biz buni yozishimiz mumkin F to'g'ri proporsional M1 ko'paytirilgan M2 ga, ya'ni ikkita jismning massasi ko'paytmasiga to'g'ri proporsional hamda ular orasidagi masofaning kvadratiga teskari proporsional. Ya'ni ular orasidagi masofa qancha kamaysa, butun olam tortishish kuchi, ya'ni ularning o'zaro ta'sir kuchi shuncha ularning kvadraticha kamayadi. Yoki agar ular orasidagi masofa qancha ko'paysa, ular orasidagi ta'sir kuchi ularning kvadraticha kamayadi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, butun olam tortishish qonuni formulasidan foydalanib biz erkin tushish tezlanishini ham hisoblashimiz mumkin. Biz bilamiz, yerda jismning erkin tushish tezlanishi 9.181 ga teng. Ya'ni masala ishlaganimizda biz albatta J ning qiymatini taqriban 10 deb olamiz. Ya'ni 10 newton taqsim kilogram yoki uni 10 metr taqsim sekund kvadratga teng deb olsak bo'ladi. Va boshqa sayyoralarda biz jismlarning erkin tushish tezlanishini hisoblashimiz uchun albatta quyidagi formula yordamida hisoblaymiz. J teng bo'ladi katta J ko'paytirilgan M bo'luv R kvadrat. Ya'ni bu yerda J nima?
Bu gravitatsion doimiy, ya'ni uning qiymati 6.167 ko'paytirilgan 10 ustida minus 11 birligiga keladigan bo'lsak, Newton ko'paytirilgan metr kvadrat bo'luv kilogram kvadratga teng. Demak, bu doimiyni biz yoddan bilishimiz lozim. Chunki masala shartida bu berilmaydi va albatta biz formula yordamida hisoblaganimizda ushbu qiymatni bilgan holatda hisoblashimiz lozim. Demak, agar biz biron bir sayyorada jismning erkin tushish tezlanishini yerga nisbatan necha marta katta yoki kichikligini topish uchun yoki nechiga teng bo'lishini bilishimiz uchun albatta butun olam tortishish qonuni formulasidan foydalanishimiz mumkin yoki ushbu formuladan foydalanib ikkita jism uchun erkin tushish tezlanish formulasini yozib olamiz, ya'ni ikkita holat uchun va ularning nisbatini olsak, masalani osongina yecha olamiz. Ya'ni agar biz ikkita noma'lumli ikkita tenglama yoki uchta tenglamadan foydalanadigan bo'lsak, albatta ularni bir-biriga nisbatini olamiz yoki qo'shib yoki ayirib hisoblasak, bilamizki, matematikadan olgan bilimlarimizdan foydalanib hisoblashimiz oson bo'ladi. Ana endi keling, ushbu ma'lumotlardan foydalangan holda sizlar bilan bir nechta masalalarni jism og'irligining harakatini, ya'ni kuch ta'siridagi harakatiga doir test savollarini tahlil qilamiz. E'tibor bering, bizda birinchi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. Radiusi va massasi yernikidan 3 marta katta bo'lgan sayyora sirtida jismning og'irlik kuchi yer sirtidagiga qanday farq qiladi? Ya'ni yer sirtidagidan qanday farq qilishini biz topishimiz lozim. E'tibor bering, bizda javoblar bor, lekin biz ushbu javoblar ichidan to'g'ri javobni topishimiz uchun masala shartida berilgan kattaliklardan foydalanib, formulasini yozib, to'g'ri hisoblab olishimiz lozim. Ana shunda biz to'g'ri javobni belgilay olamiz. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, radiusi va massasi yernikidan 3 marta katta bo'lgan sayyora sirtida jismning og'irlik kuchi yer sirtidagidan qanday farq qiladi? Demak, topishimiz lozim ekan. Bu yerda biz ularning nisbatini olib hisoblashimiz mumkin. Demak, berilgan shartiga ko'ra, masala shartida berilganlarini yozib olamiz. Bu yerda R2 ni tenglashtirib olamiz 3R1 ga. Ya'ni 3 marta farq qilganligi ma'lum. Demak, R2 teng ekan 3R1. Albatta, bunga o'xshagan masalalarni hisoblashda biz to'g'ri belgilash kirita olishimiz lozim. Agar siz berilganlarni to'liq yoza olsangiz, belgilashlarni to'liq kiritsangiz, masalani yechishda qiynalmaysiz. Demak, yana bizda berilgan ular massalari ham 3 marta farq qiladi. M2 teng ekan 3M1. Biz topishimiz lozim, demak, P2 ning P1 ga nisbatini. E'tibor bering, bu yerda biz ularning og'irligini qaysi formula yordamida hisoblashimiz mumkin? Albatta bilamizki, jism og'irligini P barobar M ko'paytirilgan J formula yordamida hisoblanadi. Va birinchi hamda ikkinchi hol uchun alohida ushbu formulalarni yozib olamiz. Demak, P1 uchun yozamiz MJ1, P2 uchun yozamiz MJ2. Nima uchun bu yerda M'larni o'zgartirmadik? Chunki bu yerda jismning massasi bir xil, bu o'zgarmaydi. Va faqat biz boshqa sayyora bo'lganligi uchun, demak, boshqa sayyoraning massasini J orqali belgilashimiz mumkin. Demak, bu yerda ikkita formuladan foydalanamiz va bizda ularning erkin tushish tezlanishi J larning qiymati yo'qligi ma'lum. Demak, J ni biz quyidagi formula yordamida J1 teng gravitatsion doimiy ko'paytiramiz M1 bo'luv R1 kvadrat. Va J2 uchun ham xuddi shunday formulani yozib olamiz. Demak, J2 teng bo'ladi gravitatsion doimiy ko'paytiramiz M2 bo'lamiz R2 ning kvadrati. Va e'tibor bering, J larning qiymatini biz P barobar M ko'paytirilgan J ga olib borib qo'ysak, natijada quyidagi ko'rinishga keladi. Demak, P1 teng bo'ladi M o'zi qoladi gravitatsion doimiy M1 bo'lamiz R1 kvadrat. Xuddi shu yerda P2 uchun ham yozamiz. P2 teng bo'ladi M, bu o'zgarmaydi jismning massasi, gravitatsion doimiy M2 bo'lamiz R2 ning kvadrati. E'tibor bering, bu qaysi formulaga o'xshadi? Albatta, butun olam tortishish qonuni formulasiga, ya'ni F barobar gravitatsion doimiy ko'paytirilgan M1 ko'paytirilgan M2 bo'luv R kvadratga teng bo'ldi. Va albatta, bu yerda biz ularning nisbatini olib hisoblashimiz mumkin. Demak,
ikkita formulaning nisbatini olamiz. Ikkita p-ning nisbatini oladigan bo'lsak, p2 ning p1ga nisbati teng bo'ladi. Ularni to'liq yozib olishimiz lozim. Ana shunda bir xil kattaliklarimiz qisqarib ketadi, natijada formulamiz soddalashadi. E'tibor bering, bu yerda m, j, m2 bo'luv r2 ning kvadrati. Pastda yozamiz m gravitatsion doimiy m1 bo'luv r1 ning kvadrati. Va bu yerda m lar qisqarib ketadi, gravitatsion doimiylar qisqarib ketadi. Natijada qolgan kattaliklarimizni boshqacha ko'rinishda yozishimiz mumkin. Va bu yerda m2 ko'paytirilgan r1 ning kvadrati. Pastda yozamiz r2 ning kvadrati ko'paytirilgan m1. E'tibor bering, biz m1 hamda m2 larni, r1 va r2 larni yuqorida qanday belgilash kiritgan edik. Demak, m2 teng 3m1 ga belgilab olganmiz va ushbu belgilash kiritganimizni formulaga qo'yamiz. Demak, m2 ni yozamiz 3m1. R1 ni o'zini yozib olamiz, r1 ning kvadrati qoladi. R2 ni, demak, 3r1 ning kvadrati va buni qavs ichiga yozamiz, chunki kvadrat 3 ga ham tegishli va ko'paytiramiz m1 ga. E'tibor bering, bu yerda m1 lar qisqarib ketadi, r1 kvadrat va bu r1 kvadrat bilan qisqarib ketadi. Natijada 3/9 bo'ladi. Ya'ni buni qisqartirsak 1/3 ga teng bo'ladi. Va bizda berilgan shartiga ko'ra va noma'lumga ko'ra p2 ning p1 ga nisbati teng bo'lishi lozim ekan 1/3 ga. Ya'ni bundan ko'rinib turibdiki, p2 teng ekan p1 taqsim 3 yoki p1 ni tenglashtirib olamiz 3 p2 ga. Ana endi ushbu javobni yuqoridagi test savolining javoblarining ichidan belgilab olamiz. E'tibor bering, bizda 3 xil javob yozildi. Va albatta test savolining javoblarining ichidan e'tibor beramiz, qanday javob berilgan bo'lsa, demak ushbu javobni belgilab olishimiz lozim. Demak, test savolga qaytadigan bo'lsak, bizda javoblar berilgan. A javob variantida 2 marta katta bo'ladi. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, bu javob noto'g'ri ekan. B javob variantiga e'tibor beramiz, 3 marta katta bo'ladi. Ya'ni 3 marta katta emas, bizda 3 marta kichik bo'lishi lozim edi. Demak, B javob ham noto'g'ri javob varianti ekan. Va E javob variantiga e'tibor beradigan bo'lsak, farq qilmaydi deyilgan. Bu ham noto'g'ri javob va bizda to'g'ri javob varianti bor. Bu D javob varianti, ya'ni 3 marta kam bo'ladi. E'tibor bering, bizda ikkinchi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. Qaysidir sayyoraning radiusi yer radiusining 0.5 qismiga, massasi esa yer massasining 0.1 qismiga teng. Shu sayyoradagi erkin tushish tezlanishi qanday? E'tibor bering, bu test topshirig'imiz ham butun olam tortishish qonuni formulasi yordamida hisoblanadigan masala. Demak, bizda javoblar bor. Albatta, biz ushbu javoblar ichidan to'g'ri javobni tanlashimiz uchun masala shartida berilganlarga e'tibor berib, masalani to'liq yechishimiz lozim. E'tibor beradigan asosiy nuqtalar, demak, bu yerda qandaydir sayyora haqida gap bormoqda va qandaydir sayyora radiusi yer radiusining 0.5 qismiga teng ekan. Massasi esa yer massasining 0.1 qismiga teng. E'tibor bering, ularning massa hamda radiuslari yer radiusi va massasidan farq qiladi. Shu sayyoradagi erkin tushish tezlanishi qanday? Biz topishimiz lozim J ning qiymatini. Yer uchun bilamiz, erkin tushish tezlanishi bu 9.181 ga teng va biz topishimiz lozim ekan ushbu sayyorada erkin tushish tezlanishini. Demak, ushbu berilganlardan foydalangan holatda masala yechishni davom ettiramiz. Demak, bizda berilgan radiuslar 0.5 marta farq qiladi. Ya'ni buni yozib olamiz R2. Ikkinchi o'sha sayyora uchun 0.5 r1 ga teng. Va massasi ham xuddi shunday m2 teng ekan 0.1 m1 ga teng. Va biz topishimiz lozim j2 ning qiymatini. Buning uchun biz yozamiz yer uchun erkin tushish tezlanishi j1 ga teng bo'lsa, uni taqriban 10 newton taqsim kilogram deb olamiz. Va topishimiz lozim ekan j2 ni. Demak, ushbu noma'lum sayyoradagi erkin tushish tezlanishini. E'tibor bering, bu yerda ham biz belgilashlar kiritdik. Albatta, har ikkala hol uchun formulalarni alohida-alohida yozib olib, ularning nisbatini olsak, hisoblashimiz oson bo'ladi. Demak, bizga J noma'lum, erkin tushish tezlanishi. Albatta, formulani noma'lumdan boshlaymiz. Demak, bizda noma'lum J, buni topamiz. Demak, J barobar gravitatsion doimiy M
bo'luv erga teng bo'ladi. Va har bir holat uchun, birinchi hamda ikkinchi yer uchun va ushbu noma'lum sayyora uchun erkin tushish tezlanish formulasini yozib olishimiz lozim. Demak, G1 yozamiz. Bu gravitatsion doimiy M1 bo'luv R1 ning kvadrati va ushbu noma'lum sayyora uchun G2 deb yozamiz va u yerda ham M2 bo'luv R2 ning kvadrati deb yozishimiz lozim. Va mana shunda biz ularning nisbatini olib G2 ni hisoblashimiz mumkin. Demak, G2 ning G1 ga nisbatini oladigan bo'lsak, natijada G2 uchun yozamiz gravitatsion doimiy M2 bo'luv R2 ning kvadrati. Erkin tushish tezlanishi G1 uchun, ya'ni yer uchun yozamiz gravitatsion doimiy M1 yerning massasi, bu yerda yerning radiusining kvadrati. E'tibor bering, gravitatsion doimiylarning qiymati qisqarib ketadi. Natijada formulani yana boshqacha shaklda yozamiz, chunki bu yerda kasrning nisbati kasrda yozilgan. Va bu yerda M2 ko'paytirilgan R1 ning kvadrati bo'lamiz M1 ko'paytirilgan R2 ning kvadratiga. E'tibor bering, bunga o'xshagan test topshirig'ini yuqorida biz ishladik. Va faqat biz e'tibor beradigan nuqtasi shundaki, biz belgilash kiritgan sohamizni, ya'ni belgilash kiritgan qiymatlarimizni ushbu formulaga qo'yishimiz lozim. Agar siz shu yerda belgilashni to'g'ri kiritgan bo'lsangiz, bu formulaga qo'yganingizda masala to'g'ri yechimga ega bo'ladi. Demak, biz belgilash kiritganlarimizni ushbu formulaga qo'yamiz. Natijada e'tibor bering, M2 0.1 M1 ga teng bo'lishi lozim ekan. Demak, yozamiz 0.1 M1 ko'paytiramiz R1 ning qiymatini o'zini yozamiz R1 ning kvadrati, pastda yozamiz M1 uchun M1 ning o'zi, ko'paytiramiz R2 uchun 0.5 R1 ning kvadrati. Ya'ni e'tibor bering, 0.5 ning kvadrati bu nechaga teng bo'ladi? Demak, M1 lar qisqarib ketadi, R1 ning kvadrati R1 ning kvadrati bilan qisqarib ketadi. Natijada 0.1 ni bo'lamiz 0.125 ga. Ya'ni 0.5 ning kvadrati 0.125 ga teng bo'ladi. Demak, 0.1 ni 0.125 ga bo'ladigan bo'lsak, natijada 0.4 ga teng bo'ladi. Va biz topdik G2 ning G1 ga nisbatini. Bu 0.4 ga teng bo'ldi. Lekin e'tibor bering, masala shartida bizdan so'ralgan narsa bu ushbu noma'lum sayyoradagi erkin tushish tezlanishi G2 edi. G2 ni topish uchun G2 teng bo'ladi. E'tibor bering, bu yerda G1 ni ko'paytirishimiz lozim ekan 0.4 ga. Va natijada G1 ning qiymati 10 ga teng. 10 ni ko'paytiramiz 0.4 ga, bu teng bo'ladi 4 metr taqsim sekund kvadratga. Demak, ushbu sayyoradagi erkin tushish tezlanishi 4 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lishi lozim ekan. Ana endi biz ushbu javobni yuqoridagi test savolining javobini ichidan belgilab olamiz. Demak, javoblarga e'tibor beradigan bo'lsak, bizda javoblar A javob variantida 1 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lishi lozim ekan. Demak, bu noto'g'ri. B javob varianti hamda D javob variantiga e'tibor beradigan bo'lsak, 2 hamda 3 metr taqsim sekund kvadratga teng deyilgan. Bular ham noto'g'ri javob variantlari va bizda to'g'ri javob varianti bor, bu E javob varianti. Ya'ni unda G 4 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lishi lozim ekan. Demak, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti E javob varianti ekan. E'tibor bering, bizda 3-chi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. Agar quyoshning radiusi yer radiusidan 108 marta katta, zichligi esa yer zichligidan 4 marta kichik bo'lsa, quyosh sirtida og'irlik kuchining tezlanishi qanday bo'ladi? E'tibor bering, bu yerda gap zichlik haqida ham bormoqda. Demak, bizda javoblar bor, lekin biz to'g'ri javob topish uchun albatta masala shartiga e'tibor berishimiz lozim. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, quyoshning radiusi yer radiusidan 108 marta katta degan va zichligi esa yer zichligidan 4 marta kichik bo'lsa deyilgan. Demak, bu yerda biz quyosh sirtida og'irlik kuchining tezlanishini topishimiz lozim. Demak, tezlanishni biz G harfi bilan belgilaymiz, buni bilamiz va ushbu ma'lumotlardan foydalangan holda masala shartida berilganlarning to'liq yozib olishimiz lozim va masala yechishni davom ettiramiz. Demak, masala yechish uchun biz berilganlarni to'liq yozishimiz lozim. Bizda berilgan quyoshning radiusi haqida ma'lumot berilgan. Quyosh radiusi yer radiusidan 108 marta katta ekan. Demak, belgilab olamiz. R, Q deb belgilab olamiz, ya'ni bir-biridan farqlash uchun teng bo'ladi 108 R
ye deb olamiz, ya'ni bu yer uchun. Va gap zichlik haqida bormoqda. Demak, yerning zichligi ro ye teng bo'ladi. Demak, bu yerda 4 quyosh zichligiga teng ekan. 4 ro qayga belgilab oldik. Va biz yer uchun erkin tush tezlanishi j ni belgilab olamiz. Bu 10 ga teng, 10 metr taqsim sekund kvadratga teng. Biz topishimiz lozim quyosh uchun erkin tushish tezlanishini, ya'ni j q deb belgilab oldik. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, gap erkin tushish tezlanishi quyoshda bormoqda. Va biz agar quyoshning massasini bilsak, orasidagi masofani bilsak, osongina hisoblashimiz mumkin. Ya'ni j barobar gravitatsion doimiy m bo'lu r kvadrat formula yordamida. Lekin bizda uning massasi haqida ma'lumot yo'q. Faqat masofa hamda zichlik haqida ma'lumot berilgan. Va albatta biz berilgan ma'lumotlardan foydalangan holda quyoshda erkin tush tezlanishini topishimiz lozim ekan. E'tibor bering, bu yerda biz quyoshning massasini uning boshqa formula yordamida, uning zichligi hamda hajmi yordamida boshqa formulaga almashtirishimiz mumkin. Demak, biz formulani keltirib chiqaramiz. Gravitatsion doimiy m ni ko'paytiramiz, ro ko'paytirilgan v bilan almashtiramiz, pastda yozamiz r kvadrat. Va hajmi yo'q. Ya'ni radius bor, zichlik bor, lekin hajm yo'q. Biz bilamizki, quyoshning hajmini quyidagi formula yordamida hisoblashni. Ya'ni v teng bo'ladi 4 taqsim 3 pi r kub. Ya'ni ushbu formula yordamida hajmni hisoblashimiz mumkin. Demak, radius haqida ma'lumot bor. Ana endi formulani quyosh hamda yer uchun j ni alohida yozib olamiz. Demak, ularning nisbatini oladigan bo'lsak, j quyoshning j yerga nisbatini oladigan bo'lsak, ularning formulalarini bir-biriga nisbatini olamiz. Demak, natijada gravitatsion doimiy r quyosh ko'paytiramiz 4 pi r kub, pastda yozamiz r kvadrat va 3 ham bor. Bu yerda radius quyosh haqida boryapti. Demak, radius quyoshni radiusini yozamiz va pastda xuddi shunday yer uchun j ni yozamiz. Gravitatsion doimiy r yer 4 pi r yer uchun kvadrat kub va pastda yozamiz 3 r yerning kvadrati. E'tibor bering, bu yerda qisqaradigan kattaliklarimiz ko'p, ya'ni gravitatsion doimiylar qisqaradi va bu yerda 4 pi lar qisqaradi. 3 qisqaradi. Demak, r quyosh kub bilan mana bu ikkitasi ketadi, bitta qoladi. R yer radiusi bilan kvadrati bilan mana bu kub bittasi ketadi, bittasi qoladi. Natijada qolgan r quyosh ko'paytirilgan r quyosh, pastda qoladi r yer ko'paytirilgan r yer, ya'ni yerning radiusi. Ya'ni yozib olamiz ularni. R quyosh uchun ko'paytiramiz r radiusini, pastda yozamiz zichlik yer uchun ko'paytiramiz yerning radiusini. Va biz ushbu formulaga yuqorida belgilash kiritganlarimizni kiritib hisoblashimiz mumkin. Natijada e'tibor bering, quyosh uchun r ni belgilab oldik. Ya'ni o'zini yozib olamiz r quyosh ko'paytiramiz yerning radiusi hamda quyoshning radiusi uchun belgilash kiritganmiz. Demak, quyoshning radiusini biz 108 yer radiusiga tenglashtirib olganmiz. Pastda yozamiz r yer, ya'ni 4 r quyoshga tenglashtirib oldik, ko'paytiramiz yerning radiusiga. E'tibor bering, zichliklar qisqarib ketadi, r lar qisqarib ketadi, natijada 108 bo'lu 4 hosil bo'ladi. Ya'ni jq bo'lu je ning bir nisbati 108 bo'lu 4 ga teng bo'ldi. Ana endi biz ularni qiymatini olishimiz mumkin. Ya'ni bizda noma'lum edi quyoshning erkin tush tezlanishi, ya'ni quyoshda jismning erkin tush tezlanishi. Demak, buni topish uchun yer uchun erkin tush tezlanishini ko'paytiramiz 108 ga va bo'lamiz 4 ga. Natijada yer uchun erkin tush tezlanishi 10 ga teng, ko'paytiramiz 108 va bo'lamiz 4 ga.
Natijada e'tibor bering, 10 ni 108 ga ko'paytirib 4 ga bo'lsak, 270 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lar ekan. Demak, e'tibor bering, quyoshda jismning erkin tush tezlanishi 270 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lar ekan. Ana endi biz ushbu javobni yuqoridagi test savolining javoblarining ichidan belgilab olamiz. E'tibor bering, bizda javoblar bor. A javob variantida 100 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lishi lozim ekan. Demak, bu noto'g'ri javob. B javob variantida 120 metr taqsim sekund kvadrat, bu ham noto'g'ri. D javobda 270 va E javobda 300 metr taqsim sekund kvadratga teng deyilgan. Demak, E javobda ham bizda noto'g'ri berilgan va bizda to'g'ri javob varianti bor, bu D javob varianti. Ya'ni jismning quyosh sirtidagi, quyoshdagi erkin tush tezlanishi 270 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lar ekan. E'tibor bering, bizda 4-chi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. Yer radiusiga teng balandlikda erkin tushish tezlanishi qanday bo'ladi? Yer sirti yaqinidagi erkin tushish tezlanishini G0 deb oling deyilgan. E'tibor bering, ushbu test topshirig'imiz biroz osonroq, ya'ni bizda javoblar bor, biz albatta to'g'ri javobni topish uchun masala shartiga e'tibor berishimiz lozim. Ya'ni yer radiusiga teng balandlikda erkin tushish tezlanishi qanday bo'ladi deyilmoqda. Ya'ni h'ni biz yer radiusiga tenglashtirib olishimiz lozim va bu yerda biz G0 deb yer sirtidagi yaqindagi erkin tushish tezlanishini belgilab olishimiz mumkin. Va albatta biz masala shartida berilganlardan e'tibor berib va albatta biz masala shartida berilganlarga e'tibor berib masalani yechishimiz mumkin. E'tibor bering, bizda berilganlarga ko'ra, demak, balandlik yer radiusiga teng deyilgan va albatta biz buni belgilab olishimiz mumkin. Va albatta biz masala shartiga e'tibor beramiz, ya'ni bizda berilgan yer radiusiga teng balandlikda deyilmoqda. Biz h'ni yer radiusiga tenglashtirib olamiz, ya'ni balandlik yer radiusiga teng. Biz topishimiz lozim ekan, demak, erkin tushish tezlanishini, ya'ni g'ning qiymatini. Va albatta biz bilamizki, yer sirtida erkin tushish tezlanishi bu 10 metr taqsim sekund kvadratga teng. Keling, ushbu formulani yozib, ya'ni erkin tushish tezlanishi formulasini yozib, masalani yechishni davom ettiramiz. Demak, yuqorida bunga o'xshagan test topshirig'ini biz birgalikda ishlab ko'rdik, ya'ni g'ni topish uchun gravitatsion doimiyni ko'paytiramiz m bo'luv r kvadratga. E'tibor bering, yer sirti uchun va yer sirtidan h balandlik uchun ushbu formulani yozib olishimiz lozim. Demak, g0 deymiz yer sirti uchun, bu yerda m bir xil bo'lib qoladi va barobar balandlik uchun h uchun alohida formulani yozamiz. G teng bo'ladi gravitatsion doimiy, m o'zgarmaydi, yerning massasi va bu yerda r plus h ning kvadrati deb olamiz. Va biz ularning nisbatini, o'zaro nisbatini olib hisoblashimiz mumkin. Demak, g ning g0 ga nisbati teng bo'lar ekan. Alohida formulani yozib olamiz. G m bo'luv r plus h ning kvadrati. Pastda yozamiz g m pastda r ning kvadrati. Bu yerda gravitatsion doimiylar qisqarib ketadi, m lar qisqarib ketadi, natijada r kvadrat. Pastda yozamiz r plus h ning kvadratini. Biz h'ni r bilan belgilab olgan edik. Shu yerda biz belgilash kiritganimizni kiritadigan bo'lsak, bu 2r bo'ladi. Ya'ni 2r ning kvadrati bu 4r kvadratga teng bo'ladi. Demak, bu yerda r kvadratlar qisqarib ketadi, natijada 1 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Ana endi biz noma'lum, ya'ni g'ni belgilab olishimiz mumkin. G teng bo'ladi g0, ya'ni yer sirtidagi erkin tushish tezlanishi bo'luv 4. Ya'ni ushbu javob test topshirig'ining to'g'ri javob varianti bo'la oladi. Ana endi biz ushbu javobni yuqoridagi test savol javoblarining ichidan belgilab olamiz. Javoblarga e'tibor beradigan bo'lsak, bizda A javob variantida g teng bo'lishi lozim ekan, g0 bo'luv 2. Ya'ni bu noto'g'ri javob varianti ekan. B javob variantida g0 bo'luv 3 ga teng, bu ham noto'g'ri va E javob variantiga e'tibor beradigan bo'lsak, g teng g0 bo'lishi lozim ekan. Ya'ni erkin tushish tezlanishi yer radiusiga teng balandlikda ham 9.181 ga teng bo'lishi lozim deyilgan. O'z-o'zidan ma'lumki, bu ham noto'g'ri javob varianti bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob varianti bor, bu D javob varianti. Demak, bu g teng bo'lishi lozim ekan, g0 bo'luv 4. Demak, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti D javob varianti. Bu test savollarimizning eng so'nggisi edi. Ana endi shunga o'xshash test savollarini sizning bilimlaringizni yanada mustahkamlash uchun uyga vazifa sifatida e'tiboringizga havola etamiz. Albatta, siz o'zingiz uchun qayd etib borishni unutmang.
Jism 20 metr balandlikdan 15 metr taqsim sekund tezlik bilan gorizontal otildi. Uning yerga urilish paytidagi tezligi qanday? 25 metr taqsim sekund, 35 metr taqsim sekund, 27 metr taqsim sekund, 20 metr taqsim sekund. Tosh gorizontga 30 gradus burchak ostida 10 metr taqsim sekund tezlik bilan otildi. U yerga necha sekunddan so'ng qaytib tushadi? 0.10 dan 5, 1, 2, 3. Koptok 10 metr taqsim sekund tezlik bilan gorizontga 30 gradus qiyalatib otildi. U qanday balandlikkacha ko'tariladi? 1.100 dan 25, 2.10 dan 5, 5, 10. Hurmatli abituriyentlar, bugun biz siz bilan jismning og'irlik kuchi ta'siridagi harakatiga doir bir nechta test savollarini tahlil qildik. Albatta, uyga vazifa sifatida berilgan test savollarini siz o'zingiz mustaqil bajarib ko'ring va to'g'ri javoblarni Telegram ijtimoiy tarmog'idagi onlayn repetitor fizika guruhiga yuboring. Keyingi ko'rsatuvimizda esa biz to'g'ri javoblarni e'lon qilib boramiz. Shuning bilan onlayn repetitor ko'rsatuvining yana bir soni o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatib boring, hozircha esa xayr, salomat bo'ling.